Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. 2 oktyabr 2025 yil, Ellikqal'a tumani, Bo'ston qo'y bozoridamiz. Bugungi narx navonchik do'stlar, birgalikda kuzatib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir layk bosib qo'yishni ham unutmaymiz. Hammaga yaxshi kayfiyat, videolarimizni boshlaymiz. Qo'rqmang, buni bag'ini ko'rib oling, bag'ini yedirib qo'yinglar. Yo'q, men qo'ymagan deb qo'yibman. 25 olindimi? Bizda shular ham shu yerda. So'yladimmi? 25 oldingmi? 24 dan oldik. 24 dan yine alındı, ikkisi yetti. Ova. Nechadan qo'shganlaringiz? 3,5, 3,5. Bu birovniki, iyasi yo'q buni. So'ra. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi bular? 22 dan qo'ylar. Qo'ylar 22 dan bilan kichkina. 17 so'm. 17. Valla 2,5 lar. Bular 2,5. 33 lar qo'chqor kerak bo'lsa. 33 lik. Sotildi Boshqalar. ko'p. Ko'p sotilding? 90 dan. 90 dan. 575 575 02 dolar. 0206 har doim topiladi. Tog'lari. Bor, uyda da bor. Katta 6 millionlik bo'lsa uyda. Kattaroqdan uyda bor. Bu sari qo'chqorlar. Ha, bu safar boshqalar ham bor ekan. Telefon nomerini aytdi. Rahmatjondan ko'rdik deb boraverasizlar. Xalasi kerak, og'asi kerak, har to'ndan bor. Hammasidan bor. Hammasidan topiladi. Necha so'mdan bular? Assalomu alaykum. Bular 4 dan. Hammasi Bu 3, Ha, ikkisi bu 3 dan. 3. Bu ikkisi 3. Bular 4 dan baho turibdi. Bu 4 dan aytib turibdi. So'rab turibmi? Oh, so'rab turibdi. 3 3. Buning ichindagilar. Bular 4 dan. 4 danmi? Assalomu alaykum. Bular har doim topiladimi? Ne? Ammo telefon nomerini ayting. 88lik Ayting. 508 93 90 93 03 94. 394. Niyaniki bu? 4 kelivish. 4 kil erishniki. Ali, og'a. Mana sariq bozorni so'ravergan. Qaysini savdosi bo'ldi? Assalomu alaykum. Boshqa molligi. Molnikimi? Sarisi bormi, berib ber. Sizniki necha so'm bu? 8 aytaman. 8 shohi to'xshatdi buni. So'raldimi yo'qmi? Nechaga? 8 Patolog 6ga chiqdi, 6. Patolog 6. 6ga bermay turibdi. Necha? 6,5 ming tama. Sal qo'shsa beraman. Sal qo'shsa ketadi uni. Ko'rma, sal oldim. Ozroq qo'shsa ketadi, 6 ga chiqib turaman. Ay, bunga telefon nomeri aytmaysizmi? Telefon nomeri aytmaysizmi bunga? 99dan 99 dan 660 660 39 40. 39 40. 6 ga chiqdilar. Yelaman ha, bu 6 ga chiqdilar-ku. Sal o'tsa ketadimi? Sal qo'shsa 6 6 200 bo'lsa berib beraman. 6 200 bo'lsa ketadi ekan. Telefon nomerini aytdik. Aloqa chiqaverasizlar. Do'stlar, shu videoni kunimiz keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Berasizmi? Necha bo'lyapti? Baho bera olmayman. Oldi qo'ying. Yo'q. Necha bo'ladi? Assalomu alaykum. Baho emas u. Shunda 3,5ga berasizmi? Yo'q. 3,5ga yana so'radi. Shu eshitib yotirman, men ham so'radim. Lekin buni birovni bering mana. Nechadan bular? Har turli buni ichida. 13, 14 dan ham bor, tap 2,5ga deyman. 13 14 dan boshlaydi. Ha. 2,5 deng bor. He. 1 300 000 so'm. Bu qanchadan? 3,5 ming. 3,5. Hamma topiladimi? Ha. Telefon nomerini ayting. 88 240 92 87. Nerniki bu? Berning. Erniki. Nechadan bo'ldi qo'zilar? 27 danmi? O, saylag'ani. Saylag'ani. O. Bularni nechik bo'ladi? Uydan olsa bo'ladimi, bo'lmaymi? Bo'ladi. Bormi izi? Bor, o, u yoqda. Telefon nomerini ayting. 97'dan 561 85 82. Nerniki bu? Beruniki. Buyurnidan. O. Yana Uydan bor, uydan dastlab bor. beramiz. Kelsa dastlabki ham ketaveradi. O, kelishdi. Yana kelsanglar dastlabki ham ketaveradi, xohlasanglar uydan ham olaverasizlar. Hammasidan topiladimi har xil? Topiladi, o. Kattaroq. Kattaroq boshqasi. O, bor, bor variantni. Yana hamma varianti bor ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Nechadan bo'ldi bular? Assalomu alaykum. Shunsiz. Keçiler her türlü. Nechadan boshlaydi? 2 milyondan git. Ulaqdan 12'den, 11'den, 13'den. Ulaqına qarab, səmzarlığına qarab. Semizlarına qarab. 11dan boshlaymi shunda? Yo'q. Adilar durmang, bering. Qanday nomer aytamizmi, kerakmi? Yo'q, nomer shart emas. Har bozor shudamiz. Ha, har bozor shuda. Yana. Shu mesda shu har bozor. Bering, yo'q. Voy, necha bo'ladi? Savdo ketdimi? Sulton amma endi o'rtaga tushib turgan bo'lsa bering. Sotildimi? Necha so'm bu? 4,5 so'raldim yo'qmi? Nechaga chiqdilar? 3 800 000. Hay, necha bo'lyapti assalomu alaykum. 4,5. 4,5. Nechaga so'rab tursiz? 35. 35. 100 so'm qo'shlab turibdi. Men 35 ga so'radim. Qanishtirib bo'lyapti, qang. Havoyla pul tayyor. Qo'shib bering shunda 50 so'm, shunda direkt o'rtalashib. Bana yaxshi 35 yarim. 100 so'm qo'shing deymi? 35 yarim yaxshi. Olinglar, qo'shildi 50 ni uring. Baring yaxshi 36 bo'lsa 36 oldim. Ha, 36 ham bitmayjakmi? 36. Baring yaxshi 39 ga 100 ni qo'shdim, 4 oldi. 39 100 ni qo'shing. Bu yana qarang, ey, Ey bering azon bilan. Bering, bering. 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 Qo'shing bo'ldi. Mana. Ber. 100 ni qo'shing. Bu yana qarang, 4 million buzun berib turibman sizga. Men sizga yana aytdim. 4 milyonni qo'shib, bu yana qarang. Sizlar yarashmay 100 so'm qo'sha olmaydirsiz. Ha, shayx olib chiqmang ha. Savdo uchunda. O 4 2 milyon 250 olsa bana qarang, 8,5 million bo'lib turibdi. Qancha bo'ldi bular? Ataga bitta ish bo'lib turibdi hozir. Ha, necha sotildi shu? Qaytaman sizga.